İctimoiy tarmoqlarda Asalxonining o'limi bo'yicha sud-tibbiy ekspertiza natijalarining surati tarqaldi degan maxsus surat tarqaldi. Videorolikni ko'rish uchun bir dona like va podpisatsiyani bosib qo'yish kifoya. Maxsus xabar: qasdan odam o'ldirish jinoyat haqida ochilmagan. 2022-yil 18-mart kuni soat 10:01 da Yashinobod tumani ichki ishlar organlari FMB navbatchilik qismiga tushgan xabarga ko'ra, Yashinobod tumani Maxtumquli ko'chasi 99-uy 210-xonadonning yotoqxonasida shu xonadonda istiqomat qilib kelgan 10 oktyabr 1986-yilda tug'ilgan Xo'jayev Asal Matyoqubovlarning murdasi qotillik alomatlari bilan topilgan. Sud tibbiy ekspertizaning dastlabki ma'lumotlariga ko'ra, A. Xo'jayevaning o'limi qorin oldi sohasida bir dona sanchilib kiruvchi kesilgan jarohati, bo'yni chap tomoni sanchilib kesilgan jarohati, bosh miya yopiq jarohati, bosh miya yumshoq tuqmalarga qon quyilishi oqibatida yuz berganligi aniqlangan. Voqea joyi kriminalistik texnika vositalari yordamida ko'zdan kechirilib, qonga o'xshash dog'lardan namunalar, murda kiyimlari, qo'l barmoq izlari, bir dona Apple notebook, bir dona Integral 4G xotira kartasi, bir dona Huawei, bir dona Samsung va 2 dona Mi telefon apparatlari, 4 dona bank plastik kartalari dalili ashyo sifatida olindi. Voqea joyiga Toshkent shahar prokurori birinchi o'rinbosari I. Narimov, shahar ichki ishlar bo'lim boshqarmasi boshlig'i birinchi o'rinbosari U. Tursunov, Yashnobod tumani prokurori A. Donayev, shahar ichki ishlar bo'lim boshqarmasi va tuman ichki ishlar organlari FMB rahbariyati hamda tezkor tergov guruhi a'zolari chiqishgan. Jabrlanuvchi haqida ma'lumot: Xo'jayev Asal Matyoqubovni 10 oktyabr 1986 yilda Xorazm viloyatida tug'ilgan. Millati o'zbek, ma'lumoti o'rta maxsus. O'zbekiston fuqarosi, turmushga chiqmagan, deputatlikka saylanmagan, vaqtinchalik ishsiz, muqaddam sudlanmagan. Yashnobod tumani Maxtumquli ko'chasi 99-uy 210-xonadonda yashagan.